Ver. Haş. Selamun aleyküm. Ağzım kan akıştı yaptı. Yaşı mı? Hazır mən silkanı alıp naqarı, mən padilitsa qarıyla. Başkalarım kirsin. Şunu Menimcha rahmat. Like bosa etkenlerge. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Milliard va 17 ta post yozishga ham ulgurbsiz. Yaxshi, zo'r. Biz hali post yozganimiz yo'q. Xo'sh, demak boshlayveramiz. Birinchi marta prema efir qilyapman. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman oldindan. Shuning uchun ham ozgina ulanishlar qiyin bo'ldi. Kerakli programmani tortib, o'rnatib, nastroyka qilguncha ancha vaqt olib qo'ydi. Hozir telefondan kirib ko'ray-chi o'zimni.
Sıdkamız haraboçi mi yoğumu şunu bilişimiz gerek. Zor kete yaptı yaş. Ol rahmet hammege. Demek boşlu oramız. Oldu boşluyumuz demek hamas yaş iken. Tınık körünü yaptı ekranda. Hama nasıl körünü durdu. Oğazım yaş eşitli yaptı. Demek boşluyumuz. Hoş. Gece yol bitti. Gördük hamamız. Kütülme gençler bu gitti. Judayam qiyin vazifalar yuklatilib tashadi. Masalan, hattoki men o'zim ham qiynalaman, bu narsaga tan olib aytaman. Kutilmagan ish bo'ldi. Endi qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Mana shu narsalarni joy-joyiga qo'yib, postlarni yozishga harakat qilamiz. Birinchidan boshidan hozir 0 dan boshlab o'rgataman. Shu sababi to'liq aytganman kanalda ham. O'sha boshqa odamlar ham bor orada, hali botdan hali o'tmaganlar bor, tasdiqlamaganlar bor. Shularga ko'rsatib bir qator o'tib ketamiz tezda. Xo'sh, yangi foydalanuvchilarga, ya'ni hali hech narsa qilmagan odamlarga birinchi o'rinda bizga shunday xabar keldiki, demak, o'sha botga kirib, hozir botni ochib olaylik. Mana botga kiramiz, mana bu yerda turibdi botimiz. Mana shu Fast X robot. Mana shu botga kirib, hop, demak, biz activate qilishimiz kerak edi. Ko'pchilikda mana shu holatda turibdi, balansni ko'rgan holatida turibdi ko'pchilikda. Bot mana shu joydan o'tishni ham ko'pchilik bilmay qoldi. Demak, mana shu botda birinchi o'rinda kirganimizda главный меню degan joyda bor. Kimdadir inglizcha bo'lsa, boshqacharoq ko'ringan bo'ladi. Главный менюга o'tamiz. O'tganimizdan keyin mana yuqoriroqqa chiqamiz ozgina. Yuqoriroqqa chiqsangiz, activate DLRS degan yozuv turibdi. Xuddi shuni bosasiz mana. Bir marta bosasiz, bosganingizdan keyin mana pastroqqa tushasiz. Uje mana sizga ssilka beradi. Mana ko'rib turibsiz, vasha personalniy aktivatsionniy ssilka deb turibdi. Xuddi mana shu ssilkani üstüge basamız. Yani telefonla hot şunu bajariladı. Hop, telefonla şunu bajariladı. Üstüge basamız silkanı ve köpçülükte Google Chrome browser işletedi. Ama şu browserdan kiramız. Birinci orunda dostlar, maşı silkeye basıştan aldım. Siz yobit.net saytiga kirib, demak, akkauntingizga kirib olgan bo'lishingiz kerak. Mana ko'rib turibsiz. Bu yerda do'stlar, akkauntim mana turibdi meni. Mana shu akkauntga siz login qilib, shaxsiy kabinetingizga kirib olishingiz kerak. Agar bunga kirmagan bo'lsangiz, sizda mana bu kerakli oyna ochilmaydi va bu yerdan siz vazifani bajarish uchun metroverasiz. Boshida xato qilsangiz shunday bo'ladi. Shuning uchun avval kiramiz va bu akkauntimizga kirib olamiz Yubitga va mana shu botdagi ssilkaga bosib kiramiz, avtomatikki bizni mana shu oyna ochilib yo'naltiradi shu sahifaga. Xo'p, undan keyin mana ko'rib turibsiz, bu yerda 5 tacha adashmasam 4 ta ekan. 4 ta shart berdi bizga. Birinchi sharti qanaqa edi? İctimai tarmoqlarda repost qilish edi. Hozir menda bajarilganligi uchun mana bunday zangor yashil galochka bo'lib turibdi. Shuning uchun menda shunday ko'rsatyapti. Demak, bu yerda mana shu oynada do'stlar, birinchi o'rinda sizlarda Twitter, Facebook va VKontakteni ikonka logotiplari turgan bo'ladi mana shu yerda. Shulardan bir uchalasidan biri orqali sizlar
bu birjani xullas silkasini ya'ni reklamasini post qilishinglar kerak o'zlarining sahifalaringda. Xohlaganingizga bosasiz. Masalan, menda Twitter bo'ldi. Ko'pchilik Twitter qildi. Ba'zilar FKontakte qildi. Sababi Facebook ishlamadi. Hattoki menda ham Facebook ishlamadi. Facebook'da meni podpischilarim ko'proq edi, ya'ni do'stlar ko'proq edi. Shuning uchun ana shu joyda men silkani qo'ymoqchi edim, lekin iloji bo'lmadi. Shuning uchun agar kimda Facebook'da agar harakat qilayotgan bo'lsa, bo'lmayotgan bo'lsa, shunaqa insonlar ham bo'ldi. Mana guruhga screenshotlar tashlabdi, Facebook'dan o'ta olmayapman deb. Shu insonlar Twitter ochsin-da, Twitter akkauntidan foydalansa yoki FKontakte ochsin. FKontakte'ga repost qilsin. Demek Twitter yoki FKontakte ikkalasidan bittasiga ustiga bosasiz. Bosgan paytingizda mana hozir Twitter'ga ko'rib ko'rsatay. Twitter'ga kirib olamiz. Hop, hozircha 9 kishi ko'ryapti-ku biz, ha? Mana Twitter'ga kirdik. Profil bölümüne götürüyoruz. Bana benim tweetlerim durup bir yerde. Bana görüp durursunuz. Bana keçeye koyuyorum. 22 saat evvel. Hoş. Hüddü şu reklamanı sizde anakı bulup çıkardı. Mesela az bir misal da görseteydi. Bana quote tweet kısayım. Görsetemi. Bana hüddü şundayı halatta çıkardı. Xuddi shu holatda chiqadi sizlarda. Masalan, Twitterga bosganingizda ustiga va mana buni o'rnida tweet degan yozuv bo'ladi, retweet emas, ya'ni tweet degan yozuv bo'ladi. Mana shu tweetni bosasiz. Bosganingizda sizni sahifangizga avtomatik mana tweet bo'lib chiqib qoladi bu. Bu silkani olish uchun keyin o'zingizni profil bo'limingizga o'tasiz, mana shu yerga o'tib turib, mana shu postni topasiz. Va bu yerdan silkani olish qanday bo'ladi? Mana bu yerda ko'rib turibsiz, mana 22 soat avval qo'yilgan, mana xuddi shu narsa silka bo'ladi. Twitterdan silka olishni bilmaydiganlarga aytayapman. Xuddi mana shu 22 soat, masalan, siz post retweet qilganingizga, tweet qilganingizga 1 minut yoki 2 minut bo'lgan bo'lishi mumkin. Mana shu yerda qaraysiz, 1 yoki 2 turgan bo'ladi. Ustiga olib borasiz. Telefonda bo'lgan bo'lsangiz, ustiga bosasiz mana shuni. Mana shu raqamni ustiga bosasiz. Mana bosasiz. Xuddi mana shu tweetingiz ochiladi. Ana undan keyin buni ko'chirasiz. Telefonda ham xuddi shunday bo'ladi. Mana kopirovat qilasiz. Va bu Yobitga qaytib kirasiz. Boyagi oynaga ochasiz. Boyagi oynaga ochib turib, mana bu yerda ko'rib turibsiz. Buni o'rnida Zangori lotin harfda inglizchada check deb yozilgan bo'ladi. Yonida mana bunaqa qo'yadigan joy bo'ladi, bo'sh. Ya'ni silkamizni qo'yadigan joy. Xuddi shuni qo'yasiz va check tugmasini bosasiz. Ko'pchilikda qabul qilmadi, hattoki menda ham qabul qilmadi bu narsa birinchi boshiga. Va men nima qildim? Mana bu HTTPS mana shu yozuvni slashlar bilan olib tashladim. Hattoki mana 3 ta w ni ham 3 ta w ko'rinmay qoldi. 3 ta w bor edi, hozir ko'rinmayapti. Xohlasangiz buni olib tashlaysiz. 3 ta w bilan qoladi. Xohlasangiz turaveradi. Men shaxsan o'zim bir necha marta qarshilik qilishiga qaramasdan bosaverdim check yozuvini bosaverdim. Tezda bosib tashladim. Ana shundan keyin сразу qabul qilib yubordi, ikkinchi vazifaga yo'naltirdi. Ikkinchi vazifa bizda mana birinchi vazifa tugadi, silkamiz уже mana zangori pechka bilan belgilandi. Ikkinchi vazifamiz TikTok edi.
TikTok'ta köpçülük üçü düşünmese genel. Hop. Demek TikTok'ta Play Market'ten tort basa buladı. Yükle olası Play Market'e kirib. Ben Fkontakse'ye koydum. Twitter'da silke olanmadım. Ha. Kaysi biri de üdelegen bu ses bol oradı. İkelesi hem bol oradı. Farkı yok onu. Muhumu ha şu galışka çıkıp olmuş. Zengi ağrı bu posa bu oldu. Onun farkı yok. Hop. Hama da vaxt benim ola olma. Ben sekin baştan çöntürüp gitip ben şaşmazdan. Ana. Ahadjon Ali Muhammedov menda o'xshadi, boya qilolmagandim. Yaxshi xursandman, Ahadjon. Ha, bemalol tushuntiravering. Shaha Games. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Tokillarda olsak bo'ldi, to'g'ri. Xo'p, demak, TikTok'a yetib keldik. TikTok'a keldik. Xo'sh, TikTok'dan boshlaymiz aka. Men hozir sizlarga video qo'yib beraman, chunki ko'pchilik telefondan qilyapti. Men o'zim shu telefonda video yozgandim. Mana shuni qo'yib beraman. Agar telefonda qo'yib nimada qo'yib beraman hozir ekranda. Qanday ko'rinyapti? Tiniq ko'rinyaptimi? Ovoz yaxshi boryaptimi? Shuni nima qilib turasizlar? Aytib turasizlar. Kommentariyani o'qib turibman. Komentariyaga yozib turasizlar. Hozir TikTok ikkinchi vazifaga o'tdik. Demak, TikTok qanday qilinadi? Hop, hozir men video qo'yib beraman. Ovoz eshitilyaptimi, ko'rasizlar? Assalomu alaykum. Mikrofonni hozir qo'yib qo'yaman mana oldiga. Qanaqa eshitilyapti, aytib turib aytib turasizlar. Ovozi baland emasmi, past emasmi? Ha, kompyuterda bo'lsa xuddi shunday qiladi. Kompyuterdagilar ham xuddi shunday qiladi. Mana telefonda qanday ko'rsatgan bo'lsam, silkani kompyuterda ham xuddi shunday olinadi. Asosan telefonda bajaradiganlar ko'pda, shuning uchun ko'rsatyapman. Rahimjon Jumayev. Kompyuterda ham xuddi telefonda qanday qilingan bo'lsa, hozir bu ikkinchi bosqichi shunday qilinadi. Demak, TikTok programmasidan videoni avval joylab olasiz va kompyuterdan kirasiz keyin o'zingiz profilingizga. Hozir videoni qo'yyapman. Assalomu alaykum, O'zbekiston kanali obunachilari. Sizlarga mana shu TikTok haqida kichkinagina video instruksiya tayyorlayapman. Ba'ziga foydalanuvchilarimiz TikTok programmasi haqida ma'lumotga ega emas ekan. Buni qanday ishlatish kerak, qanday qilish kerak? Vazifani kichik bir qismini hozir men sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Bu Yobit birjasini kecha bergan vazifalarning ichida ikkinchi o'rinda turgan vazifa edi. Birinchi o'rindagisini prime efirlarda ko'rsataman. Demek ikkinchi o'rindagisi mana shu TikTok. Demek bu programmani Play Market'dan o'rnatib olamiz do'stlar. Play Market'dan o'rnatib olganimizdan so'ng registratsiyadan o'tish buning ichida oson. Pochtangiz bilan o'tsangiz bo'ladi. Adresimizdan telefon raqamidan o'tsa bo'ladi. Registratsiyadan o'tib olasiz va profilda mana shunday qilib sozlab olasiz. Osongina. Bu yerda mana kuchukcha bilan asosiy bizning manzilimiz kuchukcha bilan belgilangan. Mana ko'rib turibsiz, avatar kanalida kichikcha restart chizgichi o'z turibdi. Xo'sh do'stlar, endi bu yerga video joylashimiz kerak. Yobit birjasini ana shu sahifasida biz video joylashimiz kerak edi. U yerdan videoni ko'chirib ola olmayotganlar uchun maxsus ushbu videoni men hozir kanalimizga, demak Telegram kanalimizga joylab qo'yaman. Ko'chira olmayotgan insonlar bemalol kanalimizga kirib, Telegramda o'zidan ko'chirib olib, telefoniga saqlantirib olib, ana undan keyin
TikTok'a yüklese bo'ladi dostlar. İkinci o'rinda ana şu u joyda maxsus silka bor, o'zini kodi bilan u har kimga personal ya shaxsiy beriladi, hammaniki har xil bo'ladi. Ana shu silkani copyright qila olasiz va TikTok programmasini ochasiz hamda mana bu pastdagi plus belgisini bosasiz dostlar. Hozir men ko'rsatib beraman. Mana dostlar, ko'rib turibsizlar, bu ochilgandan keyin kamera qismi ishga tushadi. Bu yerda dostlar, biz demak zagruzit degan o'yin tomonida turibdi. Ana shu o'yin tomonidagi zagruzit degan narsani bosamiz va bu yerdan bizga demak videolar kelib chiqa boshlaydi. Xo'p, mana ko'rib turibsiz, videolar bu yerda joy olgan. Bu yerda mana birinchi o'rinda bizda bitta video bor. Mana demak mana shu bizi Yobit birjasi haqidagi video. Xuddi shu videoni saqlanib qo'ygan bo'lasiz albatta va mana shu videoni mana bunday qilib bosasiz ustiga va daliyani bosasiz. Qarang. Ikkinchi marta hozir ko'rsatib beraman. Daliyani bosasiz. Va bosganingizdan so'ng mana ko'ryapsiz, уже video ketyapti. Hech qanaqa o'zgartirish kiritmaysiz bu yerga. Tepadagi daliya tugmasini bosasiz va yana pastdagi daliya tugmasini bosasiz. Hech qanaqa effekt shart emas qo'shish va e'tibor berasiz do'stlar. Bu yerda kto может просматривать это видео деген жойда все деген жазып отуруш керек. Мана көрүп турупсуз. Разрешить комментарий ёнок болуш керек. Разрешить дуэт ёнок болуш керек. Сохранить на это устройство. Бу сиз хохшиз, ёнок турса ҳам болади, өчүк турса ҳам болади. Бу шарт эмас. Демак, опишите своё видео. Тепада юқордаги қисмда биз видеоимизни мана шу жойга, ана шу боёги бизге берилган ссылканы, яъни оша шарттагы ссылканы ана шуни босып o'rga vstavit qilib qo'yamiz do'stlar. O'sha ssilkani qo'yganingizdan so'ng do'stlar, bu yerda opublikovat tugmasini bosasiz va video yuklanadi. Video yuklanadi TikTokga. Endi keyingi qismga o'tamiz. Demak do'stlar, ikkinchi qiladigan ishimiz biz brauzerga kirib olamiz, telefondagi brauzerimizga, chunki ko'pchilik telefondan bajaryapti albatta bu vazifani. Bu yerga qarang, yozamiz TikTok 3W TikTok.com deb yozishimiz kerak. 3W TikTok.com deb yozdik. Mana ko'rib turibsiz. Endi TikTok.com deb yozganingizdan keyin do'stlar slash bitta qo'yasiz va biz o'zimizni demak username'imizni qo'yishimiz kerak. Bizdagi username demak mana bu holatda mana kichikcha restart pastga chiziqcha us deb yozamiz do'stlar va perityni bosamiz. Bu kichikcha restart usni o'rnida albatta o'zingizni o'sha kichikcha bilan boshlanadigan manzilingiz bo'ladi, ya'ni username sizniki bo'ladi, alohida bo'ladi hammaniki. Xuddi shuni bosasiz, siz mana shu restart tugmasiga o'zingizni qo'yasiz. Perityni bosasiz va ko'rib turibsiz do'stlar, mana TikTokda biz brauzerning versiyasiga o'tdik. Bu yerda bizga TikTokda demak prilojeniyasiga kirishimizni maqsad beryapti. Bizga bu kerak emas. X ni bosib qo'yamiz va mana ko'rib turibsiz, brauzerning versiyadamiz. Endi qilayotgan ishimiz mana shu videomiz ustiga bosamiz. Bostik, mana video ketdi. Video ketgandan so'ng do'stlar, biz tepada demak o'zimizni raqamimizni olamiz. Mana shunga tepadagiga bosamiz bir marta. Mana ko'rib turibsiz, kopirovatni bosamiz. Ssilka skopirovana dedi. Endi do'stlar, kopirovka bo'ldi. Ikkinchi mana nimaga o'tamiz? Ikkinchi qismga o'tamiz va bu yerdan vstavitni bosib, mana vstavitni bossak, mana hozir bizni adresimiz to'liq ko'chirilmayapti. Xo'sh, boshqa yerdan kirib ko'ramiz. Kopirovat adres ssilki. Va boshqa oynaga qo'yib ko'ramiz. Mana endi ko'rdingiz, mana xuddi shu holatda bo'ladi. Demak, adashib ketyapman. Masalan, mana ko'rib turibsiz, mana shu sahifasiga, yuzli sahifasiga kirganingizdan keyin
bu video üstüge basayıp duras. Basayıp durganızdan keyin Google Chrome mana bunaqa narsa açadı. Copyright adres ssilki 3-chi o'rinda turibdi yuqoridan. Copyright adres ssilkini bosasiz va o'sha Jobitdagi sahifamizda qayerda bizdan nimani so'rayotgan bo'lsa, ssilka so'rayapti. Check degan zangor yozuvni oldida mana shu ssilkamizni, demak do'stlar, ana shu joyga vstavit qilamizda, check tugmasini bosamiz. Ana shunda hammasi demak to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Zangor galochka paydo bo'ladi va biz vazifani to'g'ri bajargan hisoblanamiz do'stlar. Endi keyingi etapga o'tamiz. Hamma tushundimi hozirgi narsani? Hozirgi videoni tushundimi? Tushunganlar bormi? Ssilkani olishda o'rgandik, demak. 3 ta W bilan o'rgandik olishda. Chunki TikTok programmasi o'zida Podelitsa qilsangiz, boshqacha ssilka chiqadi. U ssilka kerak emas. Bizga mana bunaqa mana ekranda ko'rinib turibdi. 3 ta W bilan boshlangan kerakda. Shuning uchun shuni yo'lini hozir ko'rsatdim men. Shah Games tushundi. Boshqalar ham tushundimi? Tushunganlar plus qo'yib yuborsin. Plus. Tushunarli, tushunarli. Tushunganlar plus qo'yib yuborsin emas. Elmurod Odilov minus. Nimasi tushunmadi, Elmurod Odilov? Elmurod Odilov, siz menga Telegramdan bog'lanaverasiz. Men sizga o'zingizga shaxsan tushuntirib qo'yaman. Mana shu narsani tushunmagan bo'lsangiz, siz hozir qolgan qismiga o'tamiz, demak. Ha. Admiral Pubk. Ha, Elmurod Odilovda niyat yaxshi emas ekan, demak. Zo'r. Ha, niyat yaxshi emas bo'lsa, bu video adashmasam saxrayt bo'lib qoladi. Ko'chirib olasiz. Ko'chirib olib, skachatib olib ko'rsangiz bo'ladi. Demak, davom etaveramiz. O'sha ssilkani brauzerdan olib, mana bu yerga qo'yamiz. Qo'yib turib, u yerda ham check degan zangor yozuv bo'ladi, zangor knopka. O'sha knopkaga qo'yib, check deb bosasiz, bo'ldi. Buni hech qanaqa problema joyi bo'lmaydi, chunki buni bittada qabul qildi menda. Hammada shunday bo'ladi, bittada qabul qiladi. Endi keyingi navbat eng qiyinlari kelyapti. CryptoTalk. CryptoTalk degan forum bor. Ana shu forumda bizga registratsiyadan o'tish taklif qilyapti birja. Xo'p, uni ham qilamiz. CryptoTalk.org saytiga mana bu yerda o'zi belgilab qo'ygan, shuni ustiga bunday qilamiz. Открыть новый вкладки qilib mana kiramiz. Ko'pchilikda kirmayapti ekan, do'stlar. Nima uchun kirmayotgan? Serverda anaqa bo'lsa, ko'pchilikda nagruzka bo'lyapti, sboy beryapti server. Shuning uchun ishlamay qolyapti. Hop. Hozir ko'rsataman, o'zimda akkauntimdan chiqaman. Qanday registratsiyani o'tishni ko'rsatib qo'yib yetdim, sign out. Mana hattoki menda ham shunday bo'lyapti. İnternet qotga yo'q-a, yaxshi. Shu CryptoTalk charchatyapti odamni, to'g'ri. Chunki men kecha o'zim ham yangi registratsiyadan o'tmoqchi edim. Qaytadan. Bo'lmadi.
Bu yaş gidiyordu mi önce? Siz yaşa, münde katışla bu mu yaptı mı internette aloka yaşa mı? Ha, demek devam ettiğimiz. Şimdi burada registrasyon ötüş Signap. Signap bölümü ekranımız bana buyurdu. Signap. Yani registrasyon ötüş. Display name. Tahallüsüz yazas. Yani bu sizi şey, username bula sizge. Ben de sancar sasan dokusturadı doyum. Şun yok şeyin yazas. Özünüzde kanakatı tahallüsüz yazas bu yerge. İkinci orunda poştez yazas. Email poştez. Email adreske yazas. Hazır benim internetim yaxşımas mı? Oldu, yaxşı ekan. Email adresi yazamız. Email adresi. Yani poşta Gmail'dan bolsun. Hiç kanaka ru, mail.ru, Yandex, başka bulmasın. Fakat Gmail bolsun. O password. Parol teramız. Parol da düşündürdüm. Parolda albatta mana bu görünüşte buluş gerek parol. Mana. Parol degen yazıldı. Misal da göstermem. Katta harf de bitti. Az kör olmasa gerek böyle. Mana bu yer yazı. Katta harf de bitti. Mana bu yerde göstereyim. Katta harf de bitti harf. Koyanı kiçkine harf, latin harf buluş gerek. Para olur mesela. Misal ayet yazıp ben. 1, 2, 3, 4. Rakamam katlaştı. Ve reşitke. Mesela. Bu yerde mükemmel parol şuna buladı. Mesela. Bunun oranı da başka sözler buluşu mümkün. Siz de latin harflerden ibaret. Beni görüp durursunuz. Bitti katta harf var. Sonlar katlaşken. Bitti son bu sayın katlaşı gerek. Ve mahsus symbol katlaşken. Bunun onu da sorak buluşu mümkün. Procent belgisi buluşu mümkün. Undo buluşu mümkün. Küçükçe buluşu mümkün. Farkı yok. O da şu tarzda şunu yokşaş kılas. Parol şunda kabul kıladı. Toluk, mükemmel soplanadı. Ve confirm password. Hudu şu parolizi tasdiqlaysiz bu yerda. Qaytadan teras. Mana bu yerda robot emasligingizni tasdiqlaysiz. Kapchani o'chdi, ko'pchilik biladi. Va bu yerda bitta pitichka qo'yasiz mana bu yerga. Create my account. Bosasiz. Bo'ldi, tamam, shu bilan ochiladi. Açılgan hesap buladı, yani toluq açılgı yok. Sizi poştayızda haber var, hat var gerek. O poştayızda spam bölümlerini, promo aksiya bölümlerini, soci bölümlerini, neşteki bölümü bulsa, hamasını karab çıkas. Qayer gedir, çüşpagen buluş gerek. Hazırda, aynen hazırda, haber var mı yaptı köpçülük ki? Çünkü köpçülükte haber varmıyor. Şahsen benim özümde hem keçe yangi account açmakçı bu yanımda umumen kemadı. Doğrusu. Umumen kemadı ki yine eski account'ım bu açıda devam ettim. Bundan ki ertemeden saat 10'larda ertesi günü kele yaptı. Taskılığı çıxat. Poştaki taskılığı çıxat. Kripto talıqdan endi keldi. Yani 10'larda keldi ertemeden. Buna kalatan böyle yaptı. Endi kripto tarixda sizni agar accountingiz bo'lmaydigan bo'lsa, iloji yo'q, shunday qilasiz, kutasiz. Demak, xuddi shu registratsiyani qilasiz, create my account qilasiz. Bo'ldi, shu bilan kutasiz. Sizga nimangizga xabar kelish kerak. Tasdiqlovchi xat kelish kerak. Ana shu tasdiqlovchi xat qachon keladi? Yarim kechada keladimi? Ertamadan ertasiga keladimi? Chunki biroz vaqtimiz bor. Bugun hamma registratsiyadan o'tsin kripto tarixdan.
Ertaga ertamatan kod kelsa ham, akkauntingizni tasdiqlab olib, xullas post yozishga kirishishingiz mumkin. Shuning uchun bugun hamma bu videoni ko'rib, CryptoTalk'dan akkaunt ochib olsin. Xat kech kelsa ham. Muhimi tasdiqlasangiz bo'ldi, ertasiga tasdiqlasin boshqami. Tasdiqlasangiz bo'ldi. Xo'p, demak, endi tasdiqladik deylik. Tasdiqladik. Bu yerdan endi login qilib akkauntimizga kirib olamiz. Mana menga turibdi, sign in deb bosamiz. Tekshiruvdan o'tamiz. Kapchant teramizda to'lamiz. Mototsikl. Yana tasdiqlash kerak. Ketdik, kirdik. Mana kirib oldik. Hop. Kirib oldik. Endi qaranglar. Bu yerda shoshish kerak yo'q, chunki agar xato qilinadigan bo'lsa, именно mana shu forumda xato qilinadigan bo'lsa, do'stlar, mana ko'pchilik rus gruppalarida ham yozyapti. O'chirib tashlayapti. Yozgan postni o'chirib tashlayapti. Hammasi. Hammasi o'chirib tashlayapti. Juda ko'pchiliginiki. Ba'zi insonlarkini o'chirmayapti. Mana shu oramizda hozir kimdir yozdi. Menimcha adashmasam milliard TV'midi? Qaysidir bir kishi yozdi. Ha, milliard TV ekan. Oramizda shunaqa Millar TV'ga o'xshagan bolalar bo'lsa, masalan, post yozishga kirishib ketgan bo'lsa, mana shu gruppada post qanaqa yozilyapti, boshqa bolalarga ham yordam bersin, post qanday yozilyapti, qanaqa xato qilmaslik kerak. Masalan, o'zlarida agar ularnikini o'chirmayotgan bo'lsa, shular bir-birlariga yordam beringlar. Biz sizlar bilan hozir общий hammamiz hozir bu yerda qonun qoidasini tanishib olishimiz kerak forumda. O'chirib yubormaslik uchun xatoga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Birinchi o'rinda qonun qoidasini bilib olsak, ashinga qarab yozamiz keyin postni. Xo'p, mana "Внимание, уважаемые новички" degan qizil belgi bilan yozilib turibdi. Mana shu joyga bosamiz. Biz ham novichkimiz, ya'ni yangi foydalanuvchilarimizda hamma kabi. Undan oldin agar sizda mana bu yerda inglizcha bo'lib turgan bo'lsa, pastroqqa tushasiz-da, pastroqqa tushib eng basiga mana saytda выбор языка qilib turib, ruski qilib olasiz. Chunki ingliz tilidagi versiyasi ham bor bu saytda. Ingliz tilidagi versiyada turib, ruscha agar siz post yozadigan bo'lsangiz, qabul qilmaydi uni. O'chirib tashlaydi. Shuning uchun ruscha qilib oling, agar ruschada yozsangiz. Agar inglizchada yozsangiz, inglizcha qilib oling. Demak, mana shu qizil knopkachaga bosamiz. Hop, mana o'qiymiz endi. Nima deyapti? Bitta. O'qiymiz aka, mana bu joyga bosamiz mana. Xo'sh. Pravila оформления никнейма. Xo'p. Endi sabr qilasizlar ozgina. Buni chunki o'qib tushunib olmasak bo'lmaydi do'stlar. Birinchi o'rinda Разрешено использование алфавита русского и английского языков, а также цифры. Ya'ni
Kiril harflardan ve Latin harflardan hem de rakamlardan faydalanış mümkün. Yani username'de nick yazarkenizde faydalanırsanız bo'ladi. Без нецензурных высказываний и матерных слов. Demek ki sökünüşçilersiz, Özbekçe'de sökünüp bu sesi çünmüyor. Lekin Rusça'da şuna kadar hakaret kılıcı sözler olsa, kanakadır. Bunu bankladı sırası. İngilizce'de olsa, şunu bankladı sırası. Üçüncü şey. Hop, üçüncüsü. В регистрационных данных запрещено использовать ники частных модераторов. Demek adminlarda, moderatorlarda nikidan, nikiga o'xshash niklar qo'yish kerak emas. Taqiqlanadi. Правила поведения на форуме. Политические споры запрещены. Siyosatdan gapirmanglar. Propaganda войны. Demek ki küçüklatış, nasiliye, yani zorlaşka yöneltirilgen kana kadar postlar, narkotiklerge karatırılgen postlar ve rasizm, yani milletçilikini kilitirip çıkaradigen postlar, ksenofobiye deyip koyupdi. Zapreşini, şu narsalar taqiqlanadı. Bo'ldi, Özbekçe'de sökmeyiniz. Şu narsalar taqiqlanadi. Demek siyosatdan urush, narkotik moddalar, yana millatchilik, boshqa narsalar haqida postlar kerak emas. Postlar ham kerak emas, bunaqa kommentariy ham kerak emas. Umuman bu narsalarga yozmanglar, aralashmanglar. İkinci o'rinda zapreshena rugan v lyubom forme. So'kinish mumkin emas. Oskorbleniye drugih uchastnikov. Boshqa ishtirokchilarni shaxsiyatiga qarata so'kish mumkin emas. Угрозы в любой форме запрещены. Яни угроза қилиш, яъни таҳдид қилиш мумкин эмас. Использование мультиаккаунта запрещено. Бундан ташқари бошқа аккаунт, битта аккаунтдан ташқари бошқа аккаунт мумкин эмас. Сабаби бу ерда ҳар бир пост ёзганингиз учун сизга биткоинда сатоши тўлайди. Мана сабаби шу. Нима учун мультиаккаунт мумкин эмас форумда? Чунки пул тўланади унга. Xo'p, 5-inchisi spam v lichku moderatorim i administratorim zapreshion. Moderator administratorlarga spam xabarlar u bu narsalar yozmaysizlar. Bizni ishimiz ham tushmaydi, xudo xolosa. Если у вас возникли вопросы, напишите один раз, я ждать ответа. Demak, qanaqadir muammo bo'lsa, bir marta yozasiz va javob yozishini kutasiz. Yani ko'rib turibsiz, agar shu qonun-qoidalarga rozi bo'lmasangiz, buzadigan bo'lsangiz, pojizniy ban deyapti. Ya'ni umuman sizni ban qilib tashlaydi, udalis qilib tashlaydi akkauntingiz. Endi post yozish bo'yicha pravila publikatsiya sообщений. Запрещено размещение вредоносных и фишинговых сайтов. Ya'ni har xil bema'ni phishing saytlar haqidagi, ya'ni ssilkalar, boshqalar mumkin emas. Umuman saytlarni ssilkalarni umuman qo'ymaysizlar. Shini kap nima ekan endi caps. Ha, caps. Demak caps lock bo'lsa kerak, adashmasam, kompyuterda caps lock, ya'ni katta harfda, mana bunaqa. Katta harflarda to'liq shunaqa katta harfda yozish mumkin emas. Yaxshi tushunib olyapsizlar-a bu qonun qoidalarini. Diqqat bilan eshitib ketinglar, chunki post yozganlarning kerak bo'ladi. Mümkün emas caps lock bilan katta harfda yozish to'liq. Copy past без ссылки на источник запрещен. Ya'ni biron joydagi maqolani olib qo'yish mumkin emas. Istochnik ko'rsatilmasdan mumkin emas copy past. Hop, 4-chi double posting запрещен. Biz bunu tushunmasak ham kerak double postingda. С момента последнего сообщения должно пройти минимум 20 часов. Да. Double posting деген демек, ахырги хабарыздан кейін 20 саат өтүш керек екен. Яғни хабарларды, темаларды қатарлаштырып ташлаш шарт емес. Өзі бұл жерде өзі күніге 20 таша жазуы мүмкін, қалай адашмасам.
Об разрешении публикации DAO и трипл постов для официальных представителей проекта. Bu ham bizga taalluqli emas ekan bu narsa, mana bu qismi. Xo'p, 5-chisi сокращённые ссылки запрещены, ya'ni qisqartirilgan ssilkalar, ya'ni CatCut'dan yoki masalan Adfly degan narsalar bor, qisqartiradi, ssilkasi qisqartiradigan nimalar bor, saytlar bor, shulardan mumkin emas deyapti. Shunaqa ssilkalar qo'yish mumkin emas. Dabil 2'te de yani şekilde. Ha, double. Ha, demek double de yani. Doğru. İngilizce'de double posting de yaptı. Double. Ha, doğru. Kaytarış. Kaytattan yazış. Hop. Sakrasyon sırkı zapreşini. Yende. Kıskartırılgan sırkıda zapreşini dedik. Altıncısı. Referalni sırkı zapreşini. Referalni sırkılar izi. Mümkün emez koyuş. Umuman mümkün emas. Qo'yma qo'yaring ularni. 7-chisi pustiy sообщения запрещены. Hech qanaqa aytaylik, bitta tema ochdingiz, xabar yozdingiz, masalan, temada mavzu mana shunaqa narsa deb yozdingiz-da, pastida maqolangiz yo'q. Qisqagina bo'lsa ham yo'q. Bunaqa narsa ham mumkin emas. Любой спам будет удален. Спам мумкин емес. Копипаст о выплатах с названием хайп-контор тоже запрещен. Хайплар хакада, сайтлар хакада, башканцал хакада языш мумкин емес. Публикация кодов бирж разрешена только в разделе off-topic. Бурады біз қалмеймыз, а? Или қарай, 8-чисы. Попрошайничество запрещено. Таламчилиги мумкин емес, дейді. Шынақа қалады келілерам болса кереді, яғни, форумда, білмәдім. Pul so'rash, ya'ni demoqchiki, masalan, tema ochib, masalan, menga 1 dollardan tashlanglar, 5 dollardan tashlanglar, yordam qo'yinglar degan narsalar mumkin emas demoqchi. Xo'p, 9-chisi использование всего текста жирным фонтом запрещено. Xo'p. Demak, postimizda hammasi mana bunaqa жирный bo'lmasligi kerak, qalin yoki kursivda hammasi bo'lmasligi kerak. Bazgilari bo'lsa kerak, mana pishichi standartnim shriftim, только ключевые фразы выделяйте жирным и куликурсивным. Mana da. Demak, oddiy mana bunaqa standart shriftda yozasizlar. Mana shu maqolani yozyapsiz hozir. Maqola haqida gaplashyapsiz, admin public. Запрещено размещение. Демек, сайтлар мүмкін мәс екен. Қайтадан айтып кетейін. Сайтлар мүмкін мәс. Компьютерді жаза екен болсаңыз, катта харфлар билан жазуш мүмкін мәс. Капслокты қарап қоясыз. Капслокты жазып қойып, жоқ қойып жазуш мүмкін мәс. Катта харфта. Хоп, копипаст қылыш мүмкін мәс. Дабл постинг мүмкін емес. Яғни, екі мәрте қайтадан қоюш мүмкін емес. Хоп, қысқартылған ссылкалар мүмкін емес. Referalni ssilkalar mumkin emas. Bo'sh sообщениелер mumkin emas. Tilamchilik mumkin emas. Xabarlarda, o'sha maqolada. Va har bitta yozuvni jirni qilib, jirni shriftda yozish mumkin emas. Standartni shriftda yozasiz, mana o'zlari yozgandek, standartni shriftda o'tdi, mana belgilayapman. Xo'sh shunaqa standartni shriftda yozasiz va eng muhim gaplarni, ya'ni kalit so'zlarni siz mana bunaqa jirnida, bitta, ikkita yoki mana bunaqa kursivda, ya'ni yotiq holatda yozishingiz mumkin. Shularga ruxsat bor xolos. Xo'p, keyingisi pravila publikatsiya novih tem. Birinchisi, copy-paste даже со ссылкой на источник запрещён. Mana sizlarga aytganimdek, hech qanaqa copy-paste, ya'ni nima deydi? Copy-paste deganda adashmasam ko'chirmachilik bo'lsa kerak, adashmasam. Biron joydan masalan maqolani olib yoki mana shu forumda o'zidan olib turib, bu yerga qo'yish mumkin emas. Yoki qanaqadir saytlarda bor maqolalarni olib, bu yerga qo'yish mumkin emas o'zingiz nomingizdan.
Xo'p. Umuman shunaqa boshqa saytlarni olmanglar. Ссылкалар ташламайлар hech qanaqa. Исключение составляет представитель проекта. Более конкретно правильно написать правильно. Endi o'sha proyektni egalari yozishi mumkin. Masalan, o'sha saytlarni egalari yozishi mumkin. Faqat o'zlarining maqolasini bu yerga qo'yishi mumkin, haqqi bor. Xo'p, ikkinchisi создание дублирующих тем запрещено. Ya'ni qaytadan qaytalanadigan temalarni qaytarib yozish shart emas. Masalan, biz sizlar bilan hozir kuniga 20 tadan yozishimizga to'g'ri keladi. 20 tadan yozishimiz kerak post. 20 ta postimiz 20 tasi birontasi bir-birini takrorlamasligi kerak. Va ertaga yana 20 ta yozishimiz kerak. 5 kun shunaqa qilib 100 ta post yozishimiz kerak umumiy. Umumiy 100 ta postimizda birontasi bir-birini takrorlaydigan post bo'lmasligi kerak. Shu yozayotgan postimiz 100 tasi birontasi bir-birini takrorlaydigan post bo'lmasin. Buni hammamiz yaxshilab tushunib olaylik. Aytayapti mana o'sha razdelni ko'ringlar deyapti. Tema agar shunaqa tema bo'lsa, mana forumda именно shunaqa tema bo'lsa yoki aytaylik mana qayerdandir olib qo'ydingiz, bironta saytdan oldingiz maqolani, o'sha maqolani olib qo'ydingizda qo'ydingiz, qo'ysangiz bu yerga kimdir qo'ygan bo'lishi mumkin yoki o'sha saytda egalari qo'ygan bo'lishi mumkin. O'sha сразу sizni ban qiladi, udalit qilib yuboradi. Ki masalan nima uchun udalit bo'ldi, nima uchun udalit bo'lib ketyapti degan savollar paydo bo'ladi. Aslida o'sha qonun qoidalar buzilgan bo'ladi. Demak, ikkinchini tushunib oldik. Dublirующий тема запрещено deyapti. Bir-birini qaytalaydigan temalar mumkin emas. Uchinchisi Название темы должно быть содержательным. Ma'noli bo'lishi kerak. O'sha temada, o'sha temani o'zida informatsiya to'liq bo'lishi kerak. Mavzuni o'zida. Не состоять один из двух слов. Ana ko'ryapsiz, bitta ikkita so'z bilan tema ochmang deyapti. Masalan, aytaylik, Yobit birjasi yoki masalan ruscha qilib aytganda birja yobit deb turib ochmash kerak tema. Bu taqiqlanadi, sabab birja yobit bu to'liq mazmunini chiqarib bera olmayapti. Mavzu nima haqidani to'liq mazmunini chiqarib bera olmayapti. Shuning uchun bunaqa mumkin emas. Masalan, Yobit birjasi haqida ma'lumot ruschasiga polna informatsiya A birja yobit. Yoki shunga o'xshash uzunroq so'z bo'lsa, ya'ni mana shu gapni o'zi sizga уже tema nima haqidaligini tushuntirib qo'yadi, ayniqsa. Shuni bir marta o'qiganingizda, ha, tema mana shu narsa haqida ekan degan tushuncha bo'lishi kerak odamda. Ha, mavzu shu haqida ekan, demak o'sha mavzuga kirib muhokama qilaman deb odamlar kirishi kerak. Tushundik-a buni ham. Tushundik buni ham, Xudo xohlasa. To'rtinchisi, начинайте название темы с большой буквы. Xo'p, demak, tema, ya'ni mavzuyimizni boshlanishi katta harf bilan boshlanishi kerak. Hammasi katta harf bilan emas, demak, bosh harfi katta harfda boshlanishi kerak. Masalan, maktablarda o'qiganimizda, masalan, yangi qatordan so'z, yangi nuqtadan keyin so'z boshlayotganimizda, albatta katta harfdan boshlardik. Xuddi shunday boshlanishi kerak bu yerda. Hammaga tushunarli bo'lyaptimi hozir? Yaxshi ketyaptimi? Plus qo'yib yuboringlar tushunarli bo'layotgan bo'lsa. 8 ta odam ko'ryapti hozir. Plus qo'yinglar agar tushunarli bo'layotgan bo'lsa. Biz hozir o'sha forumda qonun qoidalarini tanishib chiqyapmiz. Elmurod Odilov tushunarli ekan. Ahadjon Alimuhammedov plus tushunarli. Qolganlar Shaha Games plus. Yorqin O'rozboyev plus. Tushunarli bo'lyapti ekan, yaxshi. Xo'p, Admiral. Admiralga ham tushunarli bo'lyapti, yaxshi. Surab Saidmurodov plus, yaxshi.
Devam et oraya da olmasam az gene kaptı. Pravila podpisi avatar. Hop avatarlarımız. Adaşmasam. Avatarımız bana bu olsa gerek. Min de turuttu bana. Bana şu avatarımız bu oladı. Al sırada körünü yaptım. Sevar Sarunins. Endi başlayma. Ha, baştan kürsez bu oladı. Hop, mana şu avatar bo'ladi. Mana shu avatar haqida gap ketyapti, ketyapti forumda. Pastga tushib olamiz endi. Pravila podpisi avatar. Avatar birinchisi, avatari должны быть не более или и не могут содержать анимацию. Ya'ni bu yerga rasm qo'yganingizda, o'g'li. To'xta. Rasm qo'yganingizda bu yerga. Animatsiyali rasm birinchi o'rinda rasm. Birinchi o'rinda rasm qotib qoldim internet. Birinchi o'rinda bu yerdagi rasm 120 ga 120 shaklda bo'lishi kerak. Agar rasm ko'p qo'yish kerak, chunki bunday turmaydi. Chunki qonun qoidasini hozir o'qiymiz to'liq. Rasm qo'yilish kerak adashmasam. 120 ga 120 Hozir biroz shunaqa bo'lib qoldi shekilli, adashmasam internet qotib qoldi. Ha, qotib qoldi internet hozir. Endi tiklandi adashmasam. Bo'ldi ishlari. Hop, ikkinchisiga keldik. Bu yerda podpis haqida gapiryapti. Podpis haqida gapiryapti bu yerda. Javob. Podpis bizga shart emas, unchalik. Rasm tekst, bu yerga ham animatsiyali rasm qo'ymaslik kerak deyapti. Podpisga 60 piksel va shirinasi 468 piksel bo'lishi kerak ekan. Podpisi nima ekan endi bu podpisi? Bu yerga chiqaylikchi. Menimcha mana shu ekan. Peki postlardagi shakllar adashmasan. Chunki do'stlar, men ham kripto talqida hech qanaqa yozmaganman. Nima dedi? Maqola hech bir yozib chiqarmaganman. Endi mana sizlar bilan birga qilyapmiz. Juda ko'pchilik bu ishni qilmagan. Xo'p, ikkinchi, uchinchisiga keldik. Размер шрифта подписи должен быть только нормальным или маленьким. Biz podpislar bilan ishlamaymiz adashmasam. Maksimal допустимый размер шрифта ссылки 16 пикселей. Xo'p. Podpislar bizga shart emas, chunki ssilka hech narsa qoldirmaymiz biz. Не разрешено вставлять видеоролики в подпись. To'rtinchisi. Buni bu podpislarni do'stlar o'sha maqola yozayotganimizda, o'sha tema yaratayotganimizda hozir ko'rib olamiz, nima ekan bu podpis. Mana shunda tushunib olamiz. Mumkin emas deyapti mana videorolik qo'yish mumkin emas podpisga deyapti. Hop, 5-inchisi, ссылки в подписи ограничены максимум 5 ссылками.
Podpisdagi imzo, imzo değil mi? Podpis. İmzodagi demek ssılkalar ograniçenie bor ekan. Maksimum 5 ta ssılka bo'lishi mumkin ekan. Bo'ldi, shu bilan ограничение ekan bu yoq. 6-chi члены команды и пользователи, связанные с разработкой и поддержкой форума, могут носить дополнительные ссылки для поддержки продукта. Хоп, бізге шарт мас екен, да, толык керек емес екен. Адашмасам, мана шуны өзі модераторымыз жазған екен. Пасрақ түсіп қарап қоямыз. Adaş mesela podpis de yani bana bu narsa bulsa gerek. Yani bulmam. Sılgı abla koydu. Demek hazır bizde kanun kaydalarımız tükeldi şekilde şu bilen. Pasra koçuş para koyduğumuz bu ucu muhakeme keti yaptı adaş mesela. Muhokama ketyapti bu yerda. Yana qaranglar do'stlar, xuddi shu tarzda biz ham xuddi shu tarzda maqolani shunaqa yozishimiz kerak. Mana ko'rib turibsizmi? Qarang. Tema yaratganimizda bu yerda mana bu temani qarang mana. Bu tepada domoy Russian deb qo'ygan, rus tilida aforumi. Demak, aforumi degan forum haqida degan joyda ekan. Demek ana şu joyga yozish kerak bunaqa narsalarni. Biz hozir kriptovalyutalar haqida maqola yozadigan bo'lsak, demak kerakli tema yozishimiz kerakmiz. Kerakli temaga kirib olishimiz kerak. Ana shu joyda yangi maqola yozib tema qo'ysak bo'ladi o'zimiz. Masalan, boshqa joyga kirib olib, aytaylik, qonun qoidalarga kirib olib yoki boshqa temalarga kirib olib biz umuman bu mavzudan tashqari narsani yozishimiz noto'g'ri bo'ladi. Xuddi shu narsa ham udalet bo'lishiga sababchi bo'ladi yozgan postingizni. Endi qarang mana, xuddi shu moderatorimiz misolida ko'rib chiqamiz. Mana o'zi barcha qonun qoidalarga rioya qilib yozgan moderator. Xuddi shu moderator qanday yozgan bo'lsa, biz ham xuddi shunaqa yozamiz. Qarang. Xo'p. Pravila poveden mana bu mavzuni mohiyatini ochib beradigan, demak, so'z. Mavzu nomi. Mana pravila povedeniya na forumi. Izuchit vsem. Ko'rib turibsizmi, mana bosh harfi kattada boshlandi. Qolgani maydalashib ketdi. Va izuchit vsem degan yozuvni o'zi katta harfda turibdi xolos. Endi qarang. Mavzu bor. Ve mavzuni tagida maqola bor. Bu maqola bo'ladi, mana shu narsa maqola bo'ladi. Mana shu parchasini o'qib chiqdik-ku, shu narsa maqola bo'ladi shu narsa. Xuddi shunday mana buni o'zi, ya'ni mavzuni nomi bo'lib turib, bu yerda hech narsa yozmasangiz, agar mana bu yerda hech narsa yozmaydigan bo'lsangiz, bu uje qonun qoidaga nima bo'ladi? Teskari ish bo'lgan bo'ladi va udalet bo'ladi bu post. Yana qotdimi? Qotib qoldim yana. Hozir yaxshimi? Va alaykum assalom. Anvar Boymurodov. Aytganingiz kelsin, hammamizga omad bersin.
Şu pullarda havalelik. Ha, yaxşı ikən hazır demək başla olarmız. Yaxşı. Ha, qayrı gəldik. Ha, demək mana bu yerdə tepədə mavzu və mavzunu pasıda yazı olmasa, məmnun yazıla olmasa, sizə postis quruq hesablanadı və bu yerdə yazılgan xataya yol qoyulgan bolar. Və uçurub təşiyidi bunlar. Uçurub təşiyidi avtomatik. Yəni mana özlərdən öyrənəmiz də. Çünki özləri xatasız yazıyıbdı hazır. Doğru mu? Bizə düşündürüyübdü. Mana shu tushuntirgan qonun qoidani o'zi ham xatosiz yozilgan. Endi ko'ring mana. O'zi nimaga amal qilib yozgan bo'lsa, nimaga amal qilish kerak bo'lgan bo'lsa, u moderatorda o'zi ham amal qilib yozyapti. Mana ko'rib turibsiz, hech qanaqa bu yerda nima deydi, qonunga qarshi narsa yo'q. Mana o'zini avatari, mana ko'rib turibsiz. Hech qanaqa animatsiyasi yo'q. Ha? Animatsiyasi yo'q. Yozuvlar hammasi oddiy shriftda standart. Ba'zigilar mana kalit so'zlar qorada yozilgan xolos, jirnida. Caps lockda yozilmagan hech narsa. Ko'rib turibsiz, hammasi demak to'g'ri yozilgan. Ko'chirilmagan, boshqa qilinmagan. Xuddi shunaqa yozishimiz kerak biz ham. Xuddi shunaqa yozishimiz kerak. Anvar Boy Murodov niyatingizga yeting, haqiqatda. Hammamiz omadimiz bersin. Bizi shunchalik qiynayapti hozir, shu qiynaganiga yarasha xudo xolisa tokenning narxi ancha yuqori bo'ladi shekilli, ancha-muncha odam hozir to'kilib qolib ketyapti yo'lda. Kimdir qilishga erinib qolyapti. Tushunsa ham erinyapti kimdir qilishga. Tushunmagan odamlardan tashqari masalan aytaylik, 3 ga bo'lib olsak, mana botlar bor-a. Botlar, shunaqa robotlar bor. Ular chiqib ketdi avtomatik, o'yindan chiqib ketdi ular. Endi odamlar qolyapti. Ba'zilari tushunadi, tushunmaydigan va tushunadiganlar qolyapti. Tushunmaydiganlar avtomatik o'sha chiqib ketib qolyapti. Ular bo'ldi deydi, qo'lini shunday pastga tashlaydi qo'lini, shu bilan chiqib ketadi. Tushunadiganlar ham ikki toifaga bo'linadi. Tushunadiganlar yoki qiladi shu ishni erinmasdan yoki erinadi va qilmaydi. Shunaqa bo'lishi ham mumkin. Tushunadigan insonlar ham shunaqa qilishi mumkin. Erinib qilmasligi ham mumkin. Masalan, dangasalik qilib, yo'q, qilmayman, ertaga nima bo'ladi deyish mumkin. To'g'ri, ertaga nima bo'lishini bilmaymiz. Ertaga buni narxi qancha bo'lishini bilmaymiz. Bular o'zlari biladi hozir narxini. Misol aytaylik, endi juda fantastika qilmaylik-ku. Mayli, ko'pchilik shuni gapda yozyapti, birga bir bo'ladi deyapti, masalan. 1 dollardan bo'lishi mumkin deyapti tokenning narxi. 1 dollardan bo'ladigan bo'lsa, 1700 referalsiz 1700 tarqatgan. 1700 ishlab olishi mumkin. Chunki mana shu birjadan ruslarda ko'pi juda yaxshi pullar ishladi o'tgan safargi tarqatmadan airdropdan zo'r-zo'r yaxshi pul ishladi. Shuning uchun aytayapman. 400 ming rublgacha ishlaganlar bor. Shaxsan o'zim taniyman shu rus bolani. 400 ming rubl ishlagan. Dollarda hisoblasangiz 5000 6000 dollar chiqadi adashmasam. Tasavvur qiling, 5000 6000 dollar ishlab olsangiz. Juda zo'r bu narsa bu. Endi hozir mana o'rganishga harakat qilayotganlar bor oramizda. Mana shu ha, to'g'ri, to'g'ri. Hammaga pul kerak, tushunmasdan to'kilib qoladi, aka. Rahmat Xudoga shukr. Hammasi tushunib, Xudo xolasa qilamiz. Inshaalloh. Mana shu hozir o'rganib, shu narsani o'rganib, qilaman, tagiga yetaman, oxiriga boraman degan insonlar mana o'tiribdi hozir shu yerda biz bilan birga. Bu videoni keyin boshqa insonlar ham ko'rishi mumkin. Rasman oxirgacha boring. Nima bo'lishidan qat'iy nazar hammamiz oxirgacha boramiz xudo xolisa. Oxirida misol uchun bizi shaxsan men shunday fikrdaman. Masalan, men agar shu ishni qilsam, oxirida men o'ylagan narsa bo'lmaydigan bo'lsa,
Ben bunu oddiy qarayman, tajriba sifatida o'zimga qabul qilaman. Menga tajriba bo'ldi bu. Nimanidir o'rgandim, shuning orasida yangi bilimlar oldim. Bo'ldi, menga tajriba bo'ldi. Ertaga men qiynalmayman bu narsalardan. Va sizlarda ham shunaqa fikrda bo'lishlarini so'rab qolardim. Masalan, endi ertaga bilmaymiz nima bo'lishini. Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Agar biz o'ylagandek bo'ladigan bo'lsa, vahshiy zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Xo'p, demak, postda yozishdi, mana ko'rdik. Tepada mavzu, pastda post. Buni qonun qoidalarida nima mumkin, nima mumkin emas, shu tushunib oldik. Endi postga o'tamiz. Qanday yozish? Qarang, sazdat degan joy bor. Mana bu akkauntimiz-a biza. Bu akkauntimizda do'stlar. Chunki bu yerda mana juda ko'pchilikda rasmi bor-da. Mana profil bo'limiga o'tib olaylik-da. Mana profil bo'limiga o'tib, do'stlar, mana qarang. Mana shu profildan rasm qo'yib olishimiz kerak. O'zimizga rasm qo'yib olaylik birinchidan. Mana bu yerdagi ismimizni to'g'ri yozaylik, chiroyli qilib. Adminlarga, moderatorlarga takrorlanib qolmasin, so'kinilgan bo'lmasin, u bu bo'lmasin. Buni tushunib oldik уже. Bo'ldi, shu bilan bizda profilimiz уже to'ldi ekan, adashmasam. Mana bu yerga ham bannerni qo'ysak bo'ladi, bironta rasm qo'yib qo'ysangiz bo'ladi bu yerga. Adashmasam, mana shu shekilli adashmasam. Xo'p, endi sazdat degan joy bor, mana shu username'imiz oldida. Sazdat degan joyga kiramiz va temu degan joy chiqyapti. Temani bosamiz. Endi qarang, Viber forumi deyapti. Biz bu yerdan adashmasam tema tanlaymiz. Da, tema tanlaymiz. Mana ko'rib turibsiz do'stlar. Tepada inglizcha, demak inglizcha temalar bu yerda. Bu yerga yozib qo'ymang. Bu yerga yozib qo'yish mumkin emas. To'g'ri kelmaydi. Agar siz inglizchada agar yozolsangiz, inglizchada пожалуйста yozing shu yerga. Lekin ruschada yozadigan bo'lsangiz, bu yerga inglizcha bo'limga yozib qo'ymang. Biz hozir ruscha misolni ko'ramiz. Pastroqqa tushamiz. Trading, ICO, wallets, mining, jobs, ishlar. Topik. Mana Russian deb qo'ydi, уже ketdi. Mana Afurumi, Novichki, Kriptomir, Moneti, Tokeni, Bounty Company. Bo'ldi. Mana shularni xohlaganingizga yozing post. Xohlaganingizga. İstediğinizi yazın şu etten. Hop. Mesela mining. Mining bölümü kirib yazsayı buladı. Kripto mirgi kirib yazsayı buladı. Tokiller hakkında yazsayı buladı. Tokiller hakkında yazsayı buladı. Adminlikler, birjalar. Hop, birja kriptovalyut. Mana shuga kirelik. Birja kriptovalyut degan bo'limni tanladik, temani. Continue'ni bosamiz. Mana endi ko'rib turibsiz, do'stlar. Zagalovok. Zagalovokka men hozir nima deb ko'rsatib beraman? O'zbekcha ko'rsatib beraman. O'zi aslida ruscha yozamiz-a, bilasizlar. Ruscha yoki inglizcha yozamiz. Boshqa tillarda. O'zbekcha mumkin emas, tushunmaydi. Boyagini yozaylik bo'lsam, polna informatsiya. Informatsiya. Birja. Yobit. Noktadan qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi, tamam. Mana do'stlar, polna informatsiya a birja yobit deb yozdik. Bu yerda biz hozir xato yozmadik. Chunki boshlanish harfi mana katta harf bilan boshlandi. Va bu yog'i to'g'ri yozildi. Taglarni mana bu yerga taglarni qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, kriptovalyuta, aytaylik
kriptovalyuta, kriptomir mana yozdingiz, yana boshqa nimalar yozsangiz bo'ladi, mana dengi masalan. Dengi. Mana dengi chiqdi, shunday bosamiz. Xullas mana shu sizi mavzuingizga, maqolangizga aloqador qanaqa kalit so'zlar bo'lsa, o'shalardan foydalanib yozasiz bu yerga. Hozir bularni men o'chirib turaman. Bu qosib qolaversin. Xo'p. Endi mana do'stlar. Ko'rib turibsiz, mana bu yerda biz o'sha maqolamizni yozishni boshlaymiz. Здравствуйте, мазана, здравствуйте. Дорогие форумчане, деп жазамыз. Ва сегодня я хочу mana xuddi shuni yozamiz do'stlar. Yo tashab qo'ysak bo'laveradi. Mana ko'rib turibsiz, bu yerda xato yo'q. Chunki biz oddiy shriftda yozyapmiz. Mana bu yobit deganini chunki kalit so'z bo'lganligi uchun, masalan, mana shuni jirnik qilib qo'ysak bo'ladi, mana ko'rdingiz mana. Jirnik qilib qo'ydik. Bu yog'i oddiy shriftda standartni shrift va mana bu yobit degan so'zni o'zi jirni shriftda. Bo'ldi, bizga hech narsa kerak emas boshqa. Masalan, kursiv yoki mana bu narsalar, silka qo'yish bu yerga boshqalar kerak emas umuman. Rang berish, boshqa qilish. Biz shunchaki maqola yozaylik, qonun-qoidalarga amal qilib. Biron joydan ko'chirilgan bo'lmasa maqolamiz, original bo'lsin. Tepadagi mana bu yozuvimiz ham, demak, maqolani mavzusini ochib bersin, ozgina informatsiya bersin, bir o'qiganda inson nima haqidaligini bilsin va pastga tushganda maqola bo'lsin bu yerda, ozgina bo'lsa ham bo'lsin. Sabab quruq bo'lsa ham bo'lmaydi, qonun-qoidaga qarshi buni bilamiz. Va xuddi shu tarzda ko'proq ma'lumot yoritib bering. Ko'proq ma'lumot yoritib bering. Agar siz ruschada, masalan, ruschani epla olmaydigan bo'lsangiz yoki inglizchani epla olmaydigan bo'lsangiz, har bittamizda adashmasam shunaqa og'aynimiz bor. O'rtog'imiz bor, shunaqa oshnamiz, og'aynimiz bor. Yoki do'stimiz bor, tanish. Qiz bolami, o'g'il bolami do'stimiz bor. Shundan yordam so'rasangiz bo'ladi. Shu narsaga masalan ozgina temalardan, mana shu temada masalan inglizchada yozishga menga yordam ber. Men o'zimni so'zlarimni aytib turaman. Sen shuni inglizchada tarjima qilib ber, yozib ber deb iltimos qilsangiz, menimcha yo'q demasa kerak. Endi to'g'ri, juda ko'p bezovta qilishga anaqa bo'ladi. To'g'ri keladi bu insonni. Xullas, mana shunday holatda yoziladi. Buni endi o'zlarining yo'lini topasizlar. Kim qanaqa qiladi? Perevodchikdan foydalanasizmi? Oshna og'ayningizdan foydalanasizmi? Buni o'zingiz bilasiz. Xullas, mana shunday qilib, mana bu yog'i davom etib ketadi mana. Kelishada yozyapmiz. Davom etib ketadi, davom etadi. Xullas, shunaqa bo'lib davom etadi va mana buni yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Uvedomlyats menya ab atveta, ya'ni kommentariy yozilganda sizga xabar kelib turadi. Xohlasangiz shuni yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Xohlasangiz o'chirib qo'ysangiz ham bo'ladi buni. Bu yerda media faylga rasm qo'ysangiz bo'ladi. Video qo'ysa bo'ladi. Bizga shart emas bu. Aytdim sizlarga, faqat so'z yozamiz. Отправить тему. Да, Google'dan foydalansangiz ham bo'ladi. Lekin baribir Google tarjimondan foydalansangiz bo'ladi, lekin baribir uni so'zlarini to'g'rilab chiqishingiz kerak.
Çünkü az gene bu sene Rus tilinden sen haberdar buluşuz gerek. Ya ki yanınızda berber oşu haberdar insan buluş gerek. Ya ki özünüzde az gene Rus tilinden az gene bilseyiz. Mesela için doğrula var siz bulan. Şey, periyotçuk tercüme kıyında. Muhamı periyotçukta tercüme kıldırganızda Google periyotçuk mesela tercüme kıladı. Bazı da robot koşar tercüme kıladı. Hakikaten robotla gibi bilinip oladı. Robotla gibi bilinmezse gerek. Ben bu yerge ona makala koymazsız gerek. Robot yazgen dakika bu posa, bunda bu yem adışmasam adminlerge şüpheli tüyledi ve onu uçuru varışı mümkün yani. Şunun için bunu aldığında özümüz, aldığında alağımızda, aldığında. Kanun kaydısı da yazılmayan bu sene bunlarsa, aldığında aptırı şunu, şuna kımıyımız. Demek Google periyotçudan faydalanan halde özümüz doğrulaşlar kiritamiz beraber. At private tema onu basamız. Adışmasa mana şu joyda uje tema sazdet boladı. At private tema uje adışmasa moderatorlar bunu teşhir çıksa kerek adışmasa. Çünkü özüm tema yazmayayım ben. Şunu için ayet yapmam dostlar. At private tema okulamız bu oluşu bulan bu yerde moderatorlar teşhirip çıkardı ya ki avtomatik koyuladı ki in teşhirişi mümkün. O zaman atpıra bir temi bu oldu. Hodu şu tarzda dostlar günüye 20 da yaşımız gerek. 20 da yaşımız gerek günüye. Bu asan işimiz. Asan işimiz elbette. Anca münce ter tökü bu işimiz gerek. Ter tökü koyuşu tayyor turishimiz kerak. Chunki diqqat qilinglar, mana bunaqa harf, mana bunaqa yozib ketish ham kerak emas, masalan, mana bunaqa katta harflar hammasi ham mumkin emas, bildingizmi buni? Maqola mumkin emas. O'chirib yuboraman men. Smaylik buni sizlar qo'ysangiz bo'laveradi. Xo'p. Atpıray tema kılamız ve bizi temamız uje mana şu biz ko'rsatgan joydan yani birji kriptovalyut degan joydan xuddi mana şu tema açılgan bo'ladi ve onu şu Ruslar kirib Ruslar yoki O'zbeklar bir-birimizni qo'llab-quvvatlasagan bo'ladi. Masalan, bir-birimiz temamizga kirib chiqib kirsagan bo'laveradi. Xo'p. Suhrob Saidmurodov 100 ta tema yozishimiz kerakmi yoki temalarga kirib 100 yozishimiz kerakmi? 100 ta shunaqa maqola yozishingiz kerak 100 ta. 100 ta. Mana shu joyga 100 ta yozishingiz kerak. Ya'ni forumda mana sazdat qildik, ko'rdingiz? Boshqatdan ko'rsatib beray. Select. Bu yerdan bo'limni tanlaymiz, kerakli. Hozir biz o'sha birja kriptovalyuta tanladik. Xolosangiz bounty kompaniyalar, moneta tokeni. Mana shuni yozsangiz ham bo'ladi. Kripto mir haqida yozsangiz bo'ladi. Obmenliklar, trading, mobilniy prilojeniya, kashilki, instruksiya, mining, robota, игры, hayp juda bo'limi ko'p. Shulardan birasiga yozib chiqsangiz bo'ladi do'stlar. Sizi yozgan temangizni moderatorlar bu o'sha DLRS tarqatayotganlar hammasi ko'radi, ko'rib turadi. Aytayapti-ku, ruchnoy tekshiraman deyapti. Mana bu yerda ko'rib turibsiz. Ruchnoy tekshiraman deyapti. Mana hozir bizda qarang. Registratsiyani amalladik, o'sha registratsiyani o'tish tushuntirdim. Endi post yozish. Qonun qoida bilan tanishib chiqdik. Post yozishda ham hozir qanaqa yozish tushuntirdim. Demak, bitta knopkani bosish qoldi xolos, shuni bossangiz bo'ldi. Agar qanaqadir yangiliklar bo'lsa, men alohida bitta video qilib yana kanalga joylayman. Agar masalan biz bilmaydigan, bilmay qolgan narsa bo'lsa, yangilik bo'lib qolgan bo'lsa, uni joylaymiz albatta. Do'stlar, belni mahkam bog'lab, qattiq bog'lab, belni mahkam bog'lab mana shu tokenlarni olishga harakat qilishimiz kerak. 100 ta post yozish kerak. Harakat qiling, post yozishga harakat qiling. Izlaning, qanday qilish haqida o'ylang, kechalar o'ylang, masalan yotganingizda o'ylang, boshqa qiling.
Qancha shu narsa haqida ko'p o'ylab mana qilsangiz, masalan, sizda yangi-yangi g'oyalar paydo bo'ladi. Ha, bunday qilsam bo'lar ekan, mana bunaqa yo'li bor ekan. Shunday qilsam qanday bo'ladi? Ha, bunaqa qilsam qanaqa bo'ladi degan o'zingizda qandaydir yangi g'oyalar kelishni boshlaydi. Allohim o'zi qo'llab-quvvatlaydi, Alloh xolasa. Sizga ham, menga ham yangi ilhomlar berib qo'llab-quvvatlaydi inshaalloh. Demak, 100 ta post qilishimiz kerak. Bu to'g'ri, hammamiz buni qiyinligini bilamiz, lekin albatta harakat qilishimiz kerak. Bu 20 ta post yozish uchun adashmasam, hop, 5-6 soat vaqtimiz ketadi adashmasam. Yoki ertamdan kechgacha ham vaqtimiz ketadi. Mayli, endi harakat qilaylik shu narsaga. Harakat qilaylik. Ajab emas, biz kutilgandan ham zo'r bo'lib chiqadigan bo'lsa, unda vabshe zo'r bo'ladi. Demak, 100 ta post yozishimiz kerak. Kommentariya. 7 kun ichidami yoki 20 donadan alohida alohida yozish kerak? Kuniga 20 tadan yozasiz. Elmurod Odilov. Kuniga 20 tadan yozasiz. Bu yerda ham o'zi adashmasam kunlik shunaqa limit bor. 20 ta yoza olasiz xolos. Shuning uchun 20 ta deyilgan u yerda. Ha, esimdan chiqib qolibdi bitta narsa. Yaxshi, esimga tushib qoldi hozir. Do'stlar, mana qarang. Bitta narsa esdan chiqib qolibdi. Shuni aytib o'tib ketay. Bu yerda mana registratsiyadan o'tganingizda mana buni yangi oynada ochdik-ku, mana bu ssilkani CryptoTalk.org ochdik, registratsiyadan o'tishni ko'rsatdimi? Yani mana registratsiyadan o'tdingiz. Yani bu yerga kirsangiz, mana bu registratsiya в CryptoTalk BTS kompaniya degan yozuv. Mana bunaqa galochka zangori bo'lmagan bo'ladi. Hali ham bunaqa sariq turgan bo'ladi. Sariq turgan bo'ladi. Bu degani hali registratsiyadan o'tmading deganida. Shuning uchun buni ptichka bo'lib qolish uchun do'stlar, qarang, nima qilasiz? Yobit birjasida birinchi o'rinda teparoqqa chiqamiz. Mana bu yerda sizni anaqangiz bor, mana ko'rib turibsiz. Username, ya'ni nickname'ingiz bor. Ashundan pastroqqa tushasiz. Va CryptoTalk kompaniya degani bor mana. Ingliz yozi yozilgan CryptoTalk kompaniya. Mana shunga bosasiz. Qarab turing, diqqat bilan ko'rib turinglar. CryptoTalk kompaniyaga bosdik-a mana u username bilan. Yozdik, mana qarang. Vash CryptoTalk ID degan narsa bor. Vash CryptoTalk ID, mana ko'rib turibsiz, bu yerda raqam bor, mana bitta yozib qo'yganman. Endi do'stlar, xuddi shu raqamni, mana shu ID ni qayerdan olish mumkin desa, mana bunday qilasiz. Profilga kirasiz va profil degan yozuvga kirasiz. Username ga, ya'ni CryptoTalk'dagi username ga bosasiz, profil degan bo'limga o'tasiz. Mana bosdik hozir. Mana shunga diqqat qilinglar, chunki registratsiya qabul qilmay qoyatdi, shuning uchun aytayapman. Mana o'tdingiz. Endi bu yerda qarang. Hop, ID edit profile. Buna emas, mana bu yerda mana olsangiz ham bo'ladi. Mana bu yerdagi raqam siz IDingiz bo'ladi, mana yuqoridagi mana shu raqam siz IDingiz bo'ladi. Va edit profil. Mana shuga bosganingizda ham adashmasam chiqish kerak. Yo, bu yerda chiqmas ekan. Xo'p, demak. Bizi ID'miz mana shu narsa bo'ladi, mana do'stlar, tepada turibdi. Mana shu biz ID'miz bo'ladi. 91400 ekan meniki. Sizlardagi boshqacharoq bo'ladi. Yoki account settings deb chiqarmadi. Xullas, mana shu yerdan olasiz. Bo'ldi, tushunarli bo'libdi. Olasiz, mana bu yerga qo'yasiz. CryptoTalk ID'ga qo'yib, bu yerda boshqa knopka ham bo'ladi, o'shani bosasiz, bo'ldi. Shu bilan saqlanib qoladi.
Sahne etki olgenden ki bu çoğu götürsüz, orta götürsüz. Hop, orka kaytganingizdan keyin sahifani bir marta yangilaysiz, obnovit qilasiz mana bu yerdan. Bir marta obnovit qilasiz, shu bilan ko'rasizki, bu yerda registratsiya ham galochka zangori bo'lib qolgan bo'ladi. Xo'p, Suhrob Saidmurodovman 1-2 temalarga Sabşen'i yazganını kabul kıldı. Çünkü imenle tema yazış gereği de öyle yapmam. Daha tema yazı yapıyoruz biz. Bana bu yerde bana sazda etki boskeniz de bana temu diye yaptı. Bana sazda et temu. Bana tema da şu mavzu. O şu mavzu da makolası bulur pasada. Bu oldu çünali. Endi karayın. Registratsiya bu oldu. Endi bizden talep kılınan narsa fakat o şey bana bu ikilasını bağla koyduk. Kripto talep kılınan yok bitti bağladık. Endi bu hem galışka bu oldu. Endi 100 da post yazışımız kaldı. Xolos. Biz post yazıp bitti oramız. 20 metreden, günü 20 metreden yazalımız. Çünkü 20 metreden yazsak hem özü cüdeyen çerçep kolayımız bu narsayı. Akıldın hayatta qattiq ishlatishga to'g'ri keladi. Yozamiz, yozamiz. Xudo xolisi o'chirmaydigan qilib yozamiz. Va oxirida, mana qarang, finalniy proverka debdi. Men hozir 7 kun ichidami degan savolga javob bersam, buni to'liq ma'lumot yo'q, chunki Yobitni o'zini kanaliga tashlagan paytda yangilaydi. 9-oktyabrda tekshiriladi va 9-oktyabr kuni birjadagi hisobingizga tashlab beradi vazifalar bajarganingizdan keyin va 9-oktyabr kuni savdo ochiladi o'sha token bo'yicha deyilganda. Ana undan keyin oradan 2 minut o'tar o'tmas xabar yangilandi. 9-oktyabr degan narsani olib tashladi ular. Olib tashladida уже undan keyin kirdik. Vazifani bajarishga o'tib ketdik. Bir qismi. Shuning uchun endi hozir balkim muddati yo'qdir belki. Belki muddati bordir, bunu bilmaymiz. Shuning uchun do'stlar, 9-oktyabr bilan bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun har kuni 20 tadan yozaveraylik. Har kuni 20 tadan yozsak, xudo xolisa o'chirmasa, qabul qilsa, kuniga 20 tadan yozib 100 tani yozib bo'lgan bo'lamiz biz. Undan keyin chiqarib beradi. Agar eski akkauntni ID raqamini kiritib qo'ygan bo'lsa va parolini unutib qo'ygan bo'lsa, o'sha joydan ID raqamini o'zgartirib qo'ysak bo'ladimi? ID raqamni undan ko'ra hozir demoqchisizki, CryptoTalk'dagi akkaunt parolini unutib qo'ysak demoqchisiz, to'g'rimi? Menimcha CryptoTalk bilan naqasi bilan bog'lanib, demak, administratorlar bilan bog'lanib, ana qilish kerak. Tiklashga harakat qilish kerak profilni. Profil tiklash oson-u, pochta bor. Pochtaga subros qilasiz parolni, bo'ldi, subros qilasiz. Parolni qaytadan terasiz, bo'ldi, shu bilan yana tiklanadi akkauntingiz. O'sha ID bilan tiklanadi. Shu bilan bo'ldi. Çünkü bu yerde hazır bir özgertirişti görmedim de. Görünmedi. Ha, demek eğer başka account açmanı aksayız, bu yerde bana o şey bölümü girip CryptoTalk new degan joyga kirib, adashmasam, mana shu joyga wash email degan joyga, visit email degan joyga emailingizni yozib solasiz. Masalan, men bu yerga email yozsangiz ham bo'ladi. Masalan, men o'zimni pochtamda yozdim. Qaysi pochtadan bilan registratsiyadan o'tganingizni bilasiz. Ana shu pochtani bu yerga yozasiz, yo bittagi mana shu joyga yozasiz. Yozganingizdan keyin sizi ID'sizni avtomatik aniqlab oladi. Demak, menda 9100 bo'lsa,
Bu yerga 91-400 bo'lib chiqib qoladi o'sha. Bo'ldi, shu bilan vazifa to'liq bajarilgan bo'ladi, Alloh xolasa. Xuddi shunday bo'ladi. Ha, hozircha aytibman, hozir kriptotalk yaxshi ishlamayapti-da. Telefondan ba'zi insonlar telefondan kira olmayapti. Ba'zilar, endi kompyuter bo'lsa, kompyuterdan kiryapti, ba'zilar telefondan kira olmayapti. Shuning uchun maksimal tiklashga harakat qilish kerak. Sardor Ali Ahmadaliyev shu amallarni bajarmasak nima bo'ladi? Bu amallarni bajarmasangiz, tokenni sizga chiqarib bermaydi. Ya'ni siz neaktivni holatda qolib ketadi. Tokenlar, ya'ni sizni bot neaktivni deb qabul qiladi adminlar va sizga tokenlarni tashab bermaydi akkauntingizga. Sevar Sarunin, Sanjar aka, men videoni boshdan ko'ra olmadim. Video saqlanib bo'lib qoladimi? Bilmadim, saqlanib bo'lish kerak adashmasam. Chunki hozir men birinchi marta premium efir qilyapman, o'zim ham juda yaxshi tushunmayapman hozir. Adashmasam, saqlanib bo'lish kerak. Chunki serverga yuklanyapti. Adashmasam bo'lish kerak, inshaalloh bo'lib qoladi. Xo'p, demak, bizga do'stlar, mana bu yerda ko'rdingiz, uje CryptoTalk'ni ko'rib chiqdik. Post yozishni ham ko'rib chiqdik, qonun qoidalari bilan tanishib chiqdik. Endi 100 ta post yozishimiz qoldi xolos. O'sha 100 ta postni yozib olsak, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi inshaalloh. Xo'p, va bizga mana bu yerda endi oxirgi nima? 100 ta post yozganingizdan keyin mana bu joyda 100 ta postdan keyin zangori pitichka bo'lib qoladi. Chunki siz CryptoTalk'dagi ID raqamingizni kiritdingiz, uje birja bilan bitta qilib qo'ydingiz. U yerdagi 100 ta postingizni birja uje tushunadi borligini va mana bu yerda sizni post yozgan deb hisoblay boshlaydi. Ve oxiri ruchnoy rejimda bular tekshirib chiqadi. Hamma vazifani bajardingizmi yo'qmi? Mana buni tekshirib chiqadi. Repost, TikTokni tekshiradi. CryptoTalk'dan registratsiyangizni tekshiradi. Postlaringizni tekshiradi. Ustida bo'ldimi, bo'lmadimi? Ve oxirida mana finalni proverka ruchnoy rejimi. Hammasini tekshirib chiqqandan keyin mana bu ham agar bizga galochka bo'lib qolsa, mana bunaqa zangor bo'lib galochka bo'lsa, eng yutug'imiz shu bo'ladi do'stlar. Mana shu galochka bo'lsa bo'ldi. Yutuq bizniki bo'ladi. Uje botda keyin yangi xabar keladi. Uje uni keyin kanalimizda joylaymiz, nima qilishdi? Botdan uje chiqarib olsak bo'ladi keyin biz mana shu Yobitdagi akkauntimizga inshaalloh. Chiqarib olamiz va Shaha Games 5 minutda to'la sahnaga bo'lib qoladi. Sahna bo'lsa yaxshi. Millar TV sinab ko'rganman aka, sahna bo'ladi. Yaxshi, Millar TV men birinchi marta premium efirga chiqyapman, shuning uchun hozircha bu menga tajriba bo'lyapti. Xo'sh. Do'stlar, endi qanaqa savol bor? Savollarni mana shu yerda bersanglar, hozir mana shu videoda savolga javob bersangiz, menimcha hamma narsani hozir tushuntirdim oxirigacha. Endi faqat post yozishimiz qoldi xolos. Shu postga harakat qilsak bo'ldi. Men masalan shaxsan men dam olib ertadan yozmasam bo'lmaydi sabab. Chunki yaxshi dam olib, miyani yaxshi ishlaydigan holatga keltirib kuchni yig'ib, energiyani yig'ib, energichni bo'lib yozish kerak bu narsalar. Charchab, chunki juda charchatib qo'yadi. Xo'p.
Savollar bo'lsa, hozir bersanglar savollarni, men savollarga javob beramizda, keyin xudo xolasa translyatsiyani yakunlaymiz. Sahrayn bo'lib qolsa, boshqa obunachilarimizdan ko'rib oladi va savollarga javob topadi inshaalloh. Hops. Sardala Ahmad Aliyev, nima uchun bunday amallarni bergan bilasizmi? Oldin bunday bo'ladi deb aytmagan edik. To'g'ri, bunday bo'ladi deb aytmagan. Bilmaymiz, hech kim hali to'g'risini aytganda hech qaysi airdrop bunaqa bo'lmagan. Men o'zim ham shaxsan bunaqa narsani ko'rmaganman ilgari. Shu airdrop bilan shug'ullanadigan ruslar ham hattoki hayotida endi ko'ryapti bunaqa qiyin vazifali airdropni. Endi ko'ryapti. Birja to'g'ri ogohlantirmagan. Endi bunda endi meni tushunishimcha shu o'sha botlarni va shunaqa nima desam ekan. Ba'ziga insonlarni o'sha chetga chiqarib qo'yish uchun saralab olish uchun qilinyapti bu narsa deb o'ylayman. Chunki tokenni narxi agar qimmat bo'lsa, agar haqiqatdan agar 1 dollar bo'ladigan bo'lsa, 1 token bu tokenni osonlikcha hech kim bermaydi haqiqatdan. Masalan, hech qanaqa vazifa bajarmasdan 1700 dollar berib qo'ymaydi. Masalan, qanaqadir amallarni mana bizdan nima qilyapti? Ya'ni so'rayapti, mana shu narsalar qilinglar deyapti. Demak, shu vazifaga yarasha adashmasam berish kerak. Chunki bounty proyektlar bor, shu airdropga o'xshab ketadi u ham. Unda yangi chiqqan tokenni, kriptovalyutani siz har kuni deyarli xuddi shunaqa ish bountyda bo'lardi. Har kuni proyektni mana shu ijtimoiy tarmoqdagi profillar orqali siz nima qilasiz? Rivojlantirasiz, o'zingizni hissangizni qo'shasiz, reklama qilib borasiz. Qatish cheklasi o'rtasida. Shuni evaziga sizga 3 oy, 4 oydan keyin token chiqqanda katta miqdorda token beradi. Misol uchun bounty proyektlar vaqtida, hozir bilmayman, lekin vaqtida juda katta pul olib kelgan egalariga. Masalan, bitta proyektdan masalan 10 ta proyektni bajargan bo'lsa, kunda inson, brand inson 10 ta proyektni bajargan bo'lsa, 10 ta proyektdan 3 tasi chiqdi deng, birjaga chiqib, rostmana yaxshi bo'lib chiqdi. Shundan berilgan tokenlar o'rtacha hisobda hisoblaganda 5-6 oyga to'g'ri keladi. Bu birjaga chiqish uchun 5-6 oy ichida tokenlar hisoblanganda, qayta kami 1,5 ming, kamida 1,5 ming va ko'pi 6 ming. 5-6 minggacha borgan dollar 5-6 oy ichida. Bu degani oyga keyin oyga agar bo'lib olsangiz, 5-6 oy ichida siz 1000 dollardan agar 6000 bo'lsa, 1000 dollardan topilgan bo'ladi. Shunaqa narsa. Demak, vazifa qiyinmi? Значит, tokenni narxi qimmat, shuning uchun buni osonlikcha bergisi kelmayapti bular. Uning ichida botlar bor. Boy aytganimdek. Xalyafishkalar bor, boshqalar bor. Harakat qilmasdan olmoqchi bo'lgan insonlar bor, bitta knopka bilan. Mana shu insonlarni chetlashtirib olyapti xolos. Bo'ldi shu narsa. Kech qolmaysizmi aka, kuniga 20 deyapti-ku. Bugun chislo 2, ertaga 3 bo'ladi. 9 bo'lsa, mana 9-chi chislogacha bo'lsa, oktyabr 9 gacha bo'lsa deylik-a. Chunki shunaqa 9 deb yozgan, keyin olib tashladi. Balkim bunaqa cheklov yo'qdir balkim. Bilib bo'lmaydi. Masalan, 100 ta postni 20 tadan endi kuniga 20 tadan yozing deyapti, значит 5 ta shu 9-chi chislolargacha borsa kerak adashmasam. Qani ko'ramiz. Endi hozir bugundan boshlay desam va bugundan hech qanaqa hozir g'oya kelmayapti. Nima yozish haqida hozir bilmayman. Ertamatan turib yaxshi svej miyaga endi yozamiz shekilli bir narsa. Shu kriptovalyuta birja haqida, ICO proyektlar, tokenlar, trading shular haqida endi qisqacha bo'lsa ham
Özümde çünkü mesela Özbekçe çünkü anda Rusça göre yazmışım ama özümde yapım bula. Aha ama kiin ettesi gelmeye 20 de yaz gelmezden ki ettesi gelmeye alıştı bilmem kolay gelen petkili adamı. Yani şu narsa cüde cüde kıyın narsa çatal narsa şu narsa. Çünkü 20 de bir günlük fikirde miyiz deyken hemen töküp sağ gelmezden ki uca ettesi ki uca başka narsa kalmaya kalışı mümkün yazışken. Mesleka narsalardan öte alışımız gerek. Sardar Ali Ahmet Ali. Ha demek ki etraf sunmadı bir şey. Şuna kadar böyle yapıyoruz bize. Şaha giyemiz ayet kendisi kesin. 2 doları çıksın. Bundan hem zor olsun. Daha halası. Mesela Yobit birjasının özü Yo token'i Adaş mesela şu birjaya çıkıp savda başlangan payette şu 20 dolar ya ki 20 dolardan köprü 40 dolardan başlangan mıken ya 70 mi de şuna kadar şu atrafta başlangan bir yo token şuna kadar kımmat bugün azın açıd bu dolara esem kımmat olsa gereği şunun için şuna kıyna yap şekilde biz yani bilmem ha Sardar Ali Ahmet Aliyev ha bu masam yaxshi demoni sizga katta rahmat vaqti zaymi tushuntirganingiz uchun rahmat sizlarga ham ha shunday efirni ko'rib harakat qilayotganingiz uchun o'zingiz uchun harakat qilayotganingiz uchun ham rahmat chunki harakat qilsangiz o'sish bo'ladi baribir o'sish bo'ladi har tomonlama o'sish bo'ladi ya'ni yaxshiroq tushunasiz ko'p narsani dunyo qarashingiz kengayadi, yangi narsa o'rganasiz. Va orqasidan pul kelsa plus yana ham zo'r bo'ladi bu. Ha, Yoda 700 token bergan. Yoda, ha, Yoda 700 token bergan, lekin mana bu Yobit birjasini Yo degan tokeni bor. Mana bu yerda ko'rib turibsiz hozir mana, qarang. Hozir dollarda ko'raylik. Qancha ekan bu? Hop, dollarda. Yo token dollarda aynı damda dostlar 1115 dolar ekan. Ha, shunaqa bo'lgan, 1%dan bergan, to'g'ri. Boshqa forumlardan ko'chirsa bo'lmaydi. Yo'q, ko'chirsa bo'lmaydi. Hatta yaptı yok, copy paste kereymez de yaptı. Milyar TV, copy paste kereymez, köçürmeyin de yaptı. Yani hareket kılamaz, bana bu yerde kanaka temalı var, bir karab çıkasılar. Mesela hazır kimde vaxtı bosa, kimde vaxtı bosa, o şey kripto talka kirip temalarda karab çıksın, şu Rusça temalarda. Kanak, adamlar kanaka tema yazı yaptı. Ve kança yazı yaptı makalanı. Qısa qısa yozayotgan bo'lsa, biz ham shunaqa qısa qısa yozamiz. Qısa qısa qilib, chiroyli qilib yozishimiz kerak bo'ladi. Elmir Otadirov 10 dollar isyon. Oo, 10 dollarga chiqsa zo'r bo'ladi. Chunki Yo tokenning o'zi, mana ko'ryapsiz, adashmasam shu 20 dollardan 70 dollar oralig'ida bo'lgan. Birinchi chiqqan paytda. Qimmat bo'lgan shunaqa. Yangi chiqqanda shunaqa bo'lgan narx. Endi dollar esam siz aytgandek 10 dollar bo'ladigan bo'lsa, bor yana minimum minimalni hisoblaylik. 1 dollar bo'lsa minimalni. Minimalni 1 dollar bo'lsa ham referral chaqirmagan odam ham 1700 dollar ishlab oladi. Zo'r imkoniyat bu. Ben adaşım sen kırıyordum. Regen Akkant'ın paralelisinden çıkıp etken. Ha, Shaha Games. Hemen yok adı Elmurat Adilov. Elbette yok adı. Hop. Dostlar demek sorular hazır yok kokşaydı. Onu da efirde yakülleyemiz. Koyarlar. Bu da halası kirip körü oladı inşallah.
Demek hamaga hayırlı tun tilayman. Omad tilayman hamaga birinchidan. Sağ salomat bo'linglar. Omad bo'lsin hammaga, omad kelsin. Mana shu birjadan pullarimizni olib chiqib ketaylik ilohim, hammamiz. Yaxshi niyatda va yaxshiliklarga, yaxshi kunlarimizga sarf qilaylik inshaalloh. Maqsadlarimizga erishaylik, maqsadimizga yetaylik hammamiz. Nimaga niyat qilib turgan bo'lsak shu yerda. Mana shu Elmurod Odilovni 10 dollarga chiqsin degan niyatiga farishta amin deb borsa juda yaxshi bo'lardi. Rahmat sizlarga ham e'tibor uchun, tashakkur hammaga. Yaxshi dam olinglar. Keyingi darslarda, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'linglar. Sizlar tushungan bo'lsanglar, bitta iltimos qilaman sizlardan. Sizlar tushungan bo'lsanglar, yaxshi tushunib oldinglar, hozir mana shu ishtirokchilar guruhimizda kimdir yordamga muhtoj bo'lsa, shu narsani tushuntirib olinglar. Qayerda, qanday nima qilish kerak? Men o'zim chunki vaqtim bo'lmayapti. Yozolmay qolyapman-da ba'zida. Charchab qolyapman, juda charchab qolyapman. Shunga tushuntirib olsalaring, menga ancha yordam bo'ladi sizlar tomonidan. Rahmat oldindan hammaga. Sog' va omon bo'linglar, oilalaringizga tinchlik, xotirjamlik doimo hamroh bo'lsin. Xonadonlarimizdan fayzu barakat arimasin. İnşallah hammasi yaxshi bo'ladi. Kutilgan niyatlarimizga albatta erishamiz. Sizlar bilan O'zopshin kanalining admini bo'ldi. Görüşkünce, hayır, sağ salamat bo'linglar.